Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari va Prostadi o'quv markazining o'quvchilari. Sizlar bilan birgalikda Nasiba Sevgining English Through Reading kitobi asosida olib boriladigan darslarini o'rganishni davom ettiramiz. Bu galgi darsimiz 31-matn China's New Year, Xitoycha Yangi yil mavzusi. Biz avvalo ushbu darsni boshlashdan avval darsimiz ananasiga muvofiq darsning audio versiyasini tinglab olishimiz kerak. So'ngra esa grammatik tahlil va tarjimasi bilan birgalikda tanishib o'tamiz. Chinese New Year. The most important holiday in China is the Lunar New Year. Since it is based on the lunar calendar, it comes about a month later than the Western New Year. The Chinese New Year season traditionally lasts about a month. However, so that working life will not be interrupted for too long, the period has now been reduced to a week or less. There are some parallels with the Western New Year. Houses are cleaned thoroughly, for instance, and families all get together for the festivities. All debts must be paid off so that the new year can start with a fresh beginning. Feasts are enjoyed with family and friends, and there are lively dragon and lion dances in the streets. Everywhere there is the sound of firecracker explosions. Children receive gifts of little red envelopes with money inside them. Many superstitions are related to the celebration of the Chinese New Year. No sweeping should be done in case the family's good fortune is swept out of the door with the trash. One should be especially careful not to break any dishes, for such an accident is believed to bring about serious problems between members of the family throughout the coming year. Shunday qilib, matnning audiosi o'z nihoyasiga yetdi. Endi sizlar bilan birgalikda matnning grammatik tahlili va tarjimasi bilan tanishib o'tamiz. Chinese New Year, Xitoycha Yangi yil. The most important holiday in China is the Lunar New Year. The most important muhim holiday bayram in China, Xitoydagi Lunar oy, New Year yangi yil. Xitoydagi eng muhim bayram oy yangi yilidir. Endi grammatik tahliliga keladigan bo'lsak, nega z aniq artikli ishlatildi? Sababi bu yerda most so'zi kelmoqda important bilan birgalikda bu orttirma nisbatni hosil qiladi va ingliz tilida orttirma nisbat hech qachon z artiklisiz kelmaydi. Nega orttirma nisbatini belgisi o'laroq most ishlatildi? Sababi keltiradigan sifatimiz important ikki bo'g'indan oshiq bo'lganligi uchun ingliz tili grammatika qoidasiga binoan ikki bo'g'indan ortiq sifatlarni orttirma sifat shaklini bildirishlik uchun the most so'zi qo'shiladi. The most birikmasi qo'shiladi. Shunday qilib the most important eng muhim bo'ldi. Holiday bu yerda ot. Endi o'quv markaz o'quvchilariga aytadigan bo'lsak bu the most important pre-modificator holiday esa gapning asosiy qismi. In China, Xitoyda. Bu gapda o'rinni bildiruvchi o'rin holi bo'lib kelmoqda. Va bu yerda holiday atrofida birlashgan Xitoydagi eng muhim bayram bo'lsa, bayram holiday so'zidan keyin keladigan qism in China bu post modifikator. Shunday qilib, post modifikator va pre modifikatordan iborat bo'lgan murakkab otli birikma tashkil topdi va otli birikmaning asosi o'zagi bu holiday so'zi va u birlikda bo'lganligi uchun biz to be'ning is shaklini ishlatdik. Chunki gap post modifikatorga ham, pre modifikatorga ham qaralmaydi, aksincha gap egaga qarab beriladi. Yana hurmatli kanal obunachilari, hayron bo'lmang, qanaqa holatda tushuntirilyapti deb. Bu narsa haqida
Vaqt kelsa alohida video dars qilamiz, sababi o'quv markaz o'quvchilari bilan birgalikda biz yangi bir qo'llanmani boshlaganmiz. Unda odatiy tartibdan ko'ra biroz farq qiladi. Ya'ni biz bu yerga kelayotgan narsalar sifat yoki aniqlovchi demaymiz, birato'la premodifikator deya qo'yamiz. In China o'rin holi va bu otli birikmani tashkil qilayotganligi uchun post modifikator o'laroq ishlatiladi. Post modifikator deb amalda qo'llaniladi. Tushunmasangiz, agar mabodo tushunmovchilik kuzatilsa, hech ham xafa bo'lib o'tirmang, chunki bu mavzular sizga hali o'tilmagan. Lunar oy, new yangi, new year yangi yil. Endi nega Z keldi desa, bu bayram ma'nosi va Xitoydagi bitta bayram haqida gap ketmoqda, oy yangi yili haqida. Endi bu yerga kelib, The Lunar New ga keladigan bo'lsak, bular hammasi birgalikda premodifikatorlar. Ya'ni aniqlovchilar Z ko'rsatkich so'z, Lunar sifat so'z, New sifat so'z. Bu yer atrofida birlashmoqda va bu The Lunar New Year bo'lsa, bu nima desa, bu otli birikma deymiz. Davom etamiz. Since so'zi. Agar since so'zidan so'ng past simple va undan avvalgi qismda present perfect zamoni keladigan bo'lsa yoki since so'zi present perfect zamoni ichida ishlatiladigan bo'lsa va ular undan so'ng vaqt iborasi keladigan bo'lsa since dan beri deb tarjima qilinadi. Lekin since ushbu holatlarda ishlatilmasdan aksincha gapning avvalida keladigan bo'lsa since bu yerda chunki deb tarjima qilinadi. Endi aytamiz. Since it's based on the lunar calendar. Chunki u oy kalendariga asoslanadi. Endi based on ga e'tibor beramiz. Based on ga asoslanmoq degani nega based bo'ldi? Fe'l ing'ida keldi sababi to be'dan keyin fe'lning yo ing olgan shakli keladi yoki fe'lning 3-chi shakli kelishi kerak va boz ustiga it bilan ifodalanadigan narsa majhul nisbatda. U o'zini o'zi asoslamaydi, u asoslanadi. Ya'ni oy kalendariga asoslanadi. Davom etamiz. It comes about the month later than the Western New Year. Come about, come kelmoq, about taxminan month bir oy, later keyinroq, zenga qaraganda Western g'arbiy, New Year yangi yil. G'arbcha yangi yilga qaraganda u taxminan bir oy ilgariroq keladi. Kamsiga isola present simple'da gapning egasi it bilan berilib, uchinchi shaxs birlik bilan kelgan so'zlardan keyin keladigan fe'llar es qo'shimchasini olib kelish kerak. About bu yerda taxminan ma'nosida ishlatilmoqda. A month qandaydir bir oyni anglatmoqda. Va bu yerda aniqlik yo'q, zimmas desak to'g'ri kelmay qoladi. Later nega later bo'lib er qo'shimchasini oldi? Sababi qiyosiy sifatni talab qiluvchi zen so'zi bor. Zen so'zini oldin keladigan so'zlar ingliz tilida qiyosiy daraja shaklida turishi kerak va bu er qo'shimchasi bilan yasaladi. The Western New Year yuqoridagi The Lunar New Year'ning qoidasi bilan bir xil. The Chinese New Year season traditionally lasts about a month. However, shu yerda to'xtalsin. About a month ko'rdik, lasts shart emas. Traditionally nega traditionally bu yerga keldi? Bu traditionally ravish, ingliz tilida ravishning gapdagi o'rni fe'ldan oldinda yoki fe'ldan keyinda bo'lishi kerak. Bu yerda last davom etmoq fe'li, fe'l bo'lganligi sababli traditionally ravish so'zi fe'ldan oldinda joylashmoqda. Tarjimasiga kelsak, Xitoycha yangi yil fasli traditional an'anaviy ravishda last davom etmoq about taxminan. Xo'p. Xitoycha yangi yil fasli taxminan an'anaga muvofiq bir oylarcha davom etadi. However, lekin so'zet natijada working life will not be interrupted for too long. The period has now been reduced to a week or less.
Xo'p, working life, ishlash hayoti, interrupt, bo'lmoq, buzmoq degani. For too long, too long juda uzoq vaqt, for bo'lsa 3 davomida bo'ladi, uzoq vaqt davomida. The period vaqt, reduce kamaymoq, weak zaif, less zaifroq. Tarjimasiga kelsak, Xitoycha yangi yil an'anaga muvofiq taxminan bir oylarcha davom etadi, biroq ish hayoti uzoq vaqt davomida uzilib qolmaydi. Hozirgi kunda vaqt bir hafta yoki undan kamroqga qisqartirilgan. Tarjimasi shunday, shu tarzda. However so'ziga e'tibor beramiz. However, lekin ma'nosida ishlatiladi. Butdan farqli jihati, however'dan keyin virgul qo'yilishi kerak va undan oldingi qismda yon nuqta yoki nuqtali virgul kelishi kerak. Bu yerda nuqtali virgul izohlash mazmunida kelyapti, ya'ni gapning davomi sifatida to'xtab qoladi va buni keyingi gapda yana izohlash munosabati bilan kelmoqda. Working life will not. Nega will not be kelasi zamon ishlatildi? Chunki kelasi zamonga ishora tariqasi kelmoqda. Ish harakat doimiylikda emas, ya'ni shu bayram boshlangandan keyingi ish harakat nazarda tutilganligi uchun kelasi zamon ishlatilmoqda. Uzilib qolmaydi. Nega interrupted bo'ldi? Bu yerda be borligi uchun. Nega be interrupted majhul nisbatda keldi? Ya'ni future simple passive'da keldi. Sababi working life gapning egasi jonsiz, jonsizlar, jonsiz obyektni bildirgan jonsiz egalar bilan asosan fe'lning majhul nisbat shakli ishlatiladi. Shu sababdan will be interrupted ishlatildi. The period birlikda bu, birlikdagi so'z birlikda bo'lganligi uchun has birlik shaklida keldi. Now ravish so'z yoki gapning oxirida yoki gapning boshida yoki gapning o'rtasida esa yordamchi fe'ldan keyin asosiy fe'ldan oldinda joylashadi. Nega been reduced yana majhul bo'ldi? Sababi period vaqt. Vaqt o'zini o'zi qisqartirmaydi, boshqalar tomonidan qisqartiriladi. Nega awake bo'ldi? Sababi week sanaladigan ot va hafta degan. Nega less bo'ldi? Kamroq, ya'ni bir haftadan kamroq muddatga. Va bu yerda qiyosiy munosabat bo'lganligi uchun less bo'ldi. Lekin savol tug'ilishi mumkin, nega endi bu yerda qiyos ishlatildi? Aslida qiyosni ishlatilishi uchun ikki omil bo'lishi kerak-ku, ya'ni ikki taqqoslanadigan narsa bo'lishi kerak-ku degan savol bo'lishi mumkin. Bu yerda hafta va haftadan kamroq qism nazarda tutilganligi uchun ikki narsa mazmunida keldi va shu sababdan qiyosiy daraja shaklida kelmoqda. There are some parallels with the Western New Year. G'arbcha yangi yil bilan bir qancha o'xshashliklar mavjud. Endi e'tibor beramiz. Zeradagi yoki er yoki yoki ar yoki is bo'lishligi o'zidan keyingi otga bog'liq. Parallels ko'plikda bo'lganligi uchun zer a yoki zeris birikmasidan biz zerani tanlab olamiz. Sababi yuqorida aytildi, parallels ko'plikda. Agar shu yer parallellik o'zi bo'lganda edi, bu paral zeris sam tarzida ishlatilar. Sam ko'plik otlar bilan kelsa bir nechta deb tarjima qilinadi. Shuning uchun sam parallels bir nechta o'xshash tomonlar yoki bir nechta o'xshashliklar deb tarjima qilinmoqda. Qolgani shart emas, chunki ko'rib o'tdik yuqorida. Houses are cleaned thoroughly. Houses uylar, uylar ko'plikda bo'lganligi sababli to be'ning ko'plik shakli ishlatilmoqda. Ardan keyin fe'lning uchinchi shakli kelib, majhul nisbatda turganining sababi houses so'zi jonsiz, jonsiz egalardan keyin keladigan
Zaman, majhul nisbat zamoni bo'lishi kerak. So'rafli bu yerda ravish o'zbek tiliga to'liq deb tarjima qilinadi. Va klinit fe'l bo'lganligi uchun fe'ldan keyin ravish kelishi to'g'ri. Uylar to'liq tozalanadi. For instance, masalan, and families all get tags for the festivities. Festivity bayram, get tags jamul jam bo'lmoq, all barcha, families oila. Uylar tamoman tozalanadi. Masalan, bu yerda masalan deb o'rtasiga qo'yib ko'rsak yarashmasa ekan. Yuqorini tarjima qilib kelaylik-da, shu yergacha bitta tarjima qilamiz. G'arb yangi yili bilan bir qancha o'xshashliklar mavjud. Jumladan, uylar tamom to'liq tozalanadi. Oila a'zolari bayram uchun jamuljam bo'lishadi. Endi e'tibor beramiz. Families butun oila, oilani umumiy hammasi nazarda tutilganligi uchun all so'zi kelmoqda. Lekin savol bo'lishi mumkin, all ko'plikotga ishora qilsa, allning asl gapdagi o'rni otdan oldin emasmi degan savol bo'lishi tabiiy. All aslida familydan oldin kelishi, ya'ni all families bo'lishi kerak edi, lekin ingliz tilida egadan keyin ham olmoshni ishlatsak bo'ladi va bu xatolikka olib kelmaydi. Har ikkala holat ham to'g'ri. Yo all of the family members bo'lishi kerak yoki all families bo'lishi kerak yoki families all tarzida ishlatilaversa ham bo'laveradi. Families ko'plikda bo'lganligi sababli get tagzirda get s olmadi va ko'plik sonda turibdi. Endi bundan keyingi keladigan qismda shunchaki tarjima va so'z asosida olib boramiz. Qolgan qismni grammatik tahlil qilish o'zingizga havola. Davom etamiz. All debits must be paid off so that the new year can start with a fresh beginning. All barcha debits qarz pay off to'lanmoq so that natijada new year yangi yil start boshlanmoq fresh toza beginning boshlanish. Barcha qarzlar to'lanishi kerak natijada yangi yil yangi boshlanishlar boshlanadi. Feasts are enjoyed with family and friends. Feasts bazimlar rohatlanmoq enjoy oila va do'st. Oila va oila a'zolari va do'stlar bazimdan rohatlanishadi. And there are lively dragon and lion dances in the streets. Lively jolly dragon ajdarho lion sher dance raqs tushmoq and the street ko'chada. Ko'chada raqs tushadigan sher va jolly ajdarholar bo'ladi. Everywhere there is the sound of firecracker explosions. Firecracker explosion degani salyut otish. Salyutlarning tovushi hamma yerni tutib ketadi. Children receive gifts of little red envelopes with money inside them. Bolalar children receive qabul qilmoq gift sovg'a little kichik red qizil envelope convert with bilan money pool inside ichida sem ularni. Bolalar ichida puli bor bo'lgan kichik qizil konvertlardan sovg'alar qabul qilib olishadi. Many superstitions are related to the celebration of the Chinese New Year. Many ko'p superstition bid'at relate to ga bog'liq bo'lmoq celebration nishonlash Chinese New Year Xitoycha yangi yil. Xitoycha yangi yilni nishonlash bilan bog'liq ko'pgina bid'atlar mavjud. Bid'at nima? Bu bid'at degani dinda yoki shariatda yo'q narsani dindan, shariatdan deb bilib, unga amal qilishlik bid'at deyiladi. Tushundingizmi, umid etaman. No sweeping should be done in case the family's good fortune is sweep out of the door with the trash. Sweep supurmoq, sweeping supurish, should kerak, should be done qilinish kerak. In case holatda family oila good fortune yaxshi taqdir sweep out of dan chiqarib, dan supurib chiqarmoq, door eshik, trash chiqindi.
Xo'p. Chiqindi bilan eshikdan oilaning yaxshi omadini supurib chiqarmaslik uchun hech bir supurish qilinmasligi kerak. Mazmun jihatdan shunday. One should be especially careful not to break any dishes. For such an accident, it's believed to bring about serious problems between members of the family throughout the coming year. One, kişi should be careful, ehtiyotkor bo'lish kerak, especially, ayniqsa, not to, maslik, break, sindirmoq, not to break bo'lsa, sindirmaslik, any dishes, hech bir idish. For, chunki, such an accident, shu kabi halokat, it's believed, ishoniladi. To bring about ne keltirishiga serious ciddi problem muammo between o'rtasida member a'zo member of the family bo'lsa oila a'zosi throughout yil bo'ylab the coming year kelgusi yil inson hech bir idishni sindirmaslik uchun ayniqsa ehtiyotkor bo'lish kerak. Chunki bu kabi halokatlar kelgusi yil bo'ylab oila a'zolari o'rtasida jiddiy muammolarni keltirib chiqaradi deb ishoniladi. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga avvalgidek vazifa matnning yarim qismini grammatik tahlil qilish, undagi yangi so'zlarni yodlash va matnni mustaqil ravishda o'zingiz tarjima qilishga urinib ko'rishingiz kerak. Va mana shu matn asosida keyinchalik tushunganingizni gapirib bersangiz, ham gapirish mahoratingiz oshadi, ham matndagi so'zlar esda qoladi, ham uni o'qib tushunish mahoratingizni oshirasiz, ham dars avvalida qo'yib berilgan audioni qayta-qayta tinglash orqali o'z tinglab tushunish mahoratingizni oshirib borasiz. Shunday qilib, bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki notifikatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr. Yana sizlardan bir narsani iltimos qilib qolgan bo'lardim. Ushbu qo'llanma asosida o'rganayotgan do'stlaringiz ham agar video chini bilan yaxshi bo'lsa, maslahat berishingizni tavsiya qilardim. Agar qayerdadir qandaydir bir xatoliklarga bilib-bilmay yo'l qo'ygan bo'lsak, aybga buyurmaysiz. E'tiboringiz uchun rahmat.